barcha shodlik senga bo'lsin. Borsdan zorlik menga, barcha dildorlik senga yu, barcha xushdorlik menga. Sen mening jonimni olgin, men sening dardingni olay. Barcha sog'lik senga bo'lsin, barcha bemorlik menga. Senga bo'lsin barcha husn, menga bo'lsin barcha ishq. Qari xunxorlik senga yu, mehr paydorlik menga. Bu jahonning rohatini ol, bor azobin menga ber. Senga bo'lsin barcha orom, barcha bedorlik menga. Ol o'zing koshonalarni, menga qo'y mayxonalarni. Barcha xushyorlik senga yu, barcha xumorlik menga. Senga bo'lsin nurli kunduz, menga qolsin qora tun. Barcha gulshan senga bo'lsin, bor anzorlik menga. Sen shohanshohlikni olgin, menga qullik bo'lsa bas. Bor jafokorlik senga yu, bor vafodorlik menga. Mayli ostoningda yotsan, mayli qo'lsang tosh otib, bor dirozorlik senga yu, bor tilafkorlik menga. Senga sher bitsin erkin, yirtib oqmoq o'z ishing. Kasbi inkorlik senga yu, aybga iqrorlik menga.